Assalomu alaykum. Mana biz ertalab tongdan ish faoliyatimizni boshlaymiz. Ertalabdan bir layfhack ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Mana bizda zardoli deydi, qayerda o'rik deydi. Qizg'oz pishish vaqti boshlandi. Allohning nasibasi bu yilga ancha hosillar barakali, juda ko'p gullagandi. Hosillar hammasi yaxshi tutib qoldi. Bitta qisqa layfhack, bu pishish jarayonida ko'p to'kiladi. Ko'p ko'chalarda ko'ryapmiz. Uyda mana kelsam, mana bunaqa setka tortib qo'yishgan ekan. Bittasi ham yerga tushib uvol bo'lmaydi. Mana o'zi to'kilganlari mana bunaqa setkada qoladi. Buni tushirib tozagani olsa bo'ladi. Mana. Agar balkim kimda shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, bir kichkinagina yechim sifatida sizlarga ulashgim keldi. Kun davomida yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Ishlarimizni boshlaymiz. Qo'llab-quvvatlab turinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.